Bolalar, nima qilib bo'lsa ham pul topmasak bo'lmaydi. Hamma bizani omadsiz deb o'ylayapti. Nima ish qilamiz? Mana Ziyodda mashina bor-ku, доставка qilamiz. Как раз mana programmasi ham bor, hozir yoqaman mana. Вот. Bolalar, заказ tushdi. Anaqa pitsa olib borib berar ekanmiz. Faqat tog'ga ekanda, nima qilay, отмен bosib yuboraymi? Tog'daman. Pitsa заказ qiluvdim. Hozir kelyapti. Yo'q, birinchi заказ imiz u. Olib borib beraveramiz, a? Nima bo'ldi? Tushunmadim. Voy бля. Nima? Voy, voqima qilma, o'tir undan ko'ra gazni bos. Yonmayapti. Бля. Bolalar, qornim ochdi. Yo, qislaring, kremalaring olib borib berishimiz kerak. Bolalar oxiri qolibdi. Bolalar, tezroq ketaylik. O'tlarda shakallar bor deb eshitganman. Jindimisan? Обед da shakal nima qiladi? Ular обед qilmaydimi? E? Доставка ni nima qilamiz endi? Onamlar xonim, горячий xonim, kelib qolinglar. E? Rostdan o'xshayaptimikin? Shuni yopamiz, beramiz, qochamiz. Bolalar, kechirasizlar. Lokatsiyam ishlamay qoluvdi. Bochkaga qayerdan borishni ko'rsatib boramizlar. Ha, to'g'ri yurasizlarda. Yuring, o'zimiz kuzatib qo'yamiz. Juda ham sho'x bola ekansizlar, ya. Hozir shunda sizlar pitsani o'rniga xonim o'tkazmoqchimisizlar? Shuni olib borib beramiz, qochamiz ochmasdan. Turinglar, bu bizani dachamiz. Voy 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 voy, to'xta. Lokatsiya shu yerda ko'rsatyapti. Assalomu alaykum adajon. Vaalaykum assalom. Yaxshi kelib oldingmi? Yaxshimisiz? Kech bo'lib ketgan ekan. Man seni xavotir olib kutib o'tiribman. Yo'lda lokatsiyam ishlamay qoldi. Keyin mana bu bola mani yordam berib olib kelib qo'yishdi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, rahmat. Adajon, ovqat yedik, qornim ochdi. Ovqat? Как раз san kelishingga man pitsa etib qo'yganman. Ana доставщик lar man bilan Ha? Ha? Xonim Ismat aka, bozor xonim. Issiqqina. Pitsachi. Xonim zo'r aka. Voy voy. Voy voy voy, mana shu nima desam, mana shu chap tarafim borku, uchib ketadi nimagadir. Sanlar bu yoqqa kellaringga. Uyga qarab ketamiz hali. Bolalar, go'sht olib ketdingmi deyman. Yondi. Yondimi? Ha? E, to'xta. Sen shuncha payt zavod qilmasdan gazni bosuvmiding? To'xta, deyapman.